qiyinda riski o'zgarishlar to'qinaqdu ta'sirlar bo'ldi deb ko'rsatuvdan o'zgarish bo'ldi. Nimaga hozir sizga tashlayapsiz? Yoqtirmayman. Ana ko'rdingizmi? Mani yoqtirmaydi. Syomka jarayonlari tugagani uchun telefonlarimizni qaytarib berishdi. Hamma qaytar dunyo bo'lib Oldin ishlagansiz. O'ylaymanki, bu ko'rsatuv bizga ancha muncha imkoniyatlar yaratib berdi. Mehribonligi, sanodoni bilmaydi qanaqa deganini. O'tib borar umrim lahzasi. Ortga boqsam xatolar qancha. Aytgim kelar qalbim qissasi. Ichimdagi dard sanzirabcha. Nozik qalbim mehr istaydi. Qilmishlardan afsuslar bisyor. Zirabchalar mendan ketsaydi. Yolvoraman takror va takror. Uyg'ongi sen yangi tong izra, yangi orzu porloq ko'z bilan. Jonlardan o'zingni asra, hayotga boq yorug' yuz bilan. Ifor bermas gulsan sirabcha, olov emas gulsan sirabcha. Bu so'ziga azor beruvchi, baxtga qarshi yo'lsan sirabcha. Mana hozirda biz zirapcha qizlar bilan birgalikdamiz. Mana Aziza, buni hamma tanisa kerak. Eng shaffof sho'x qizimiz hamda kokosh, qo'ymar suvga itarib yuborgan qiz mana shu bo'ladi. Nimaga hozir sizga tashlayapsiz? Yoqtirmayman. Ana ko'rdingizmi? Mana yoqtirmaydi. Bugun mana prime efir bo'ladi. Prime efir orqali kelgan savollarga javob berishga harakat qilamiz. Albatta bizni kuzatib boring va har yakshanba sevimli kanalida zirapcha ko'rsatuvini tomosha qiling hamda bizni sho'xliklarimizga guvoh bo'ling. Prime efirdamiz, hozir prime efirdamiz. Bizni mana ko'rishingiz mumkin. Mana anaqa yordamchimizga telefonni beramiz. Bu telefonni olish shart emas, bu yoqib turaveradi. Telefonni savollar bo'lsa, sizga o'qib turasiz. Prime efirga oling. Hammamiz. Aziz o'tiring. Qizchi, mana o'tiraman ham. Hamma suv chop chiqaman. Yoqimni ishtaha. Rahmat. Rahmat. To'y bo'ldingiz. Hozir to'qoshdi kurtaya. Спасибо. Ko'rishingizni yaxshi ko'raman. Kimni? Azizam. Mana. Kim bo'lsa? Ko'rishingizni bilmoqchiman. Mana orqali yozinglar hech kimga. Yo'q. Pridajni mana. Pridajni privet ko'k. Yaxshi keldim. Privet, privet siz. Mana qos, qarshi olmayman. Aziz. Zirapchani davom qachon chiqadi qizlar? Yaxshi. Yakshanba kuni sevimli kanalda bizni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Aziza, nimaga meni yomon ko'rgansiz zirapcha ko'rsatuvda? Men prosta anaqa yomon ko'rgan odamlarim meni to'xtang, bu yoqda. Azizani bilaman ekanlar qizga o'xshatayotgan ekan. Ha, astag'firullah. Juda yaxshi. Bizga telefon mumkin emas edi, lekin syomka jarayonlari tugagani uchun telefonlarimizni qaytarib berishdi. Syomka allaqachon tugab bo'lgan, 3 oylik kanikul davomida suratga olingan bu ko'rsatuv, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Zirapchani faqat ko'rish uchun ko'rishayotgan ekan. Rahmat. Prezentatsiyalar so'ng zirapcha real ko'rsatuvmi? Real. Real. Albatta real. Chunki biz yo'da qanaqa qiynalganlarimiz echimiz mumkin. Hattoki real narsani aytib o'taman. Mana Mohinani atirni uxlatib olganman. Ha, atirni qayerda? Ha? Bu yerda atirman. Yo'q, beraman chiqishi bilan yuzlandingandek. Olib beraman, aldab qo'yganman. Ishonmayman. Atirni jo'z tanlay, mana narsalarni foydalandilaringmi, dazmollarimmi? Atirni beraman, beraman qaytaraman. Dazmollarimmi? Choching dazmol.
ko'rmaysizlar chiqdimi? Bir marta qilib qo'yibsan-a. Hoppasdan ishlab turardingmi? Dasmolim bor. Sizga qana qolsam yozibdi. Ha, salom, salom. Juda ham ko'p. Ko'p oshni sirasi yaxshi ko'raman. Rahmat. Rahmat. Ko'p o'z chiqdingiz. Qachon kelasizlar? Chaqiruv bormi? Ano, esse dá uma que a gente tem a baile de bazu. Lekin o'ylaymizki, bu qiz o'zgaradi. Ya'ni ko'rsatuv davomida albatta ko'rishingiz mumkin, qanaqa qilib o'zgarganini. Mana shu yakshanba kuni, balki undan keyin yakshanba, biz ham bilmaymiz. Nima dedingiz? To'g'ri. Siz o'zgarasizmi ko'rsatuv davomida? Endi hozir hamma yozdi. Qaysi ishtirokchi o'zgarmadi deb. Ha, chunki ko'rsatuv qanday bo'ladi? Ko'rsatuvni birinchi ko'rsatuvda hamma hozir qanaqa bo'lsa o'sha. 1, 2, 3 ko'rsatuv hamma boricha bo'ladi. Ko'rsatuvda faqat tanishish o'zgarish bo'ladi. Endi hozirgi kunda bizlarning hayotda yurishimizni aytishayotgan bo'lsa, o'zgarmadi deb. Bu narsa qiyin-da, riskli o'zgarish. Sabab qanaqa turib ta'sirlar bo'ldi deb ko'rsatuvdan o'zgarish bo'ldi. Bo'ldi, xarakter bo'yicha, dunyo qarash bo'yicha ba'zi o'zgarish ichki dunyoda bo'ldi. Tashqisini endi sekin-sekin harakat qilyapmiz. Ko'rsatuv davomida albatta ko'rishingiz. Ko'rsatuv davomida ko'rasizlar bu narsani. Hayotda ham Xudo xohlasa ko'rasiz. Mohinaga savolim bor edi, hozir. Hech kim o'xshamaydi ko'kosdagi samimiylikka. Rahmat. Ko'kos erga kelganmisiz? Yo'q. Savolim, savolim. Savolim Mohinaga kelganmisiz? Yo'q. Mohinaga savolimiz bor. Zo'r sondim. Rolikni ko'rdim-da, shu paytda men yo'q edim. Suv uchib ketdi-siz? Ha, qanaqa bo'ldi? Mana uchib ketdingiz. Ha, rolikdan chiqib ketdingiz. Yo'q. Oyog'im. Men simizmi? Endi Bu nima deyishingni bilmoqchiman. Bilmayman. Mana aytaman hozir.
inson yomonlik qilgan desa ham o'z aslida qilmasligi kerak deb aytishyapti odamlar. Lekin men to'g'risidan xursandman, men yomonlik qilmagansiz, yaxshilik qilgansiz deyman. Lekin ham yomonlik qilib, sen ichib ko'ra olmasdan suv itarib yotdim. Aziza jonim tegib ketdi. Basinga tushinglu, basinga tushinglu. Iltimos, basinga tushinglu. Keyin oxiri orqasidan bitta borib itarib yordim. Yaxshilik qilgim keldi. Bir prichoskalar, makiyajlar battar bo'lib chiqib ketish uchun yordam berishga harakat qilib ko'rdim. Lekin rahmat aytaman shu qizga. Nimaga laysiz suvda paydo bo'lib qoldi? Men ne birchom? Hamma qaytar dunyo bo'lib, yaxshi suv ichdim. Yo. Asli qanaqa qilgan ishingni, to'g'rimi? Aslida men o'ylashim bo'yicha men yordam bergan. Lekin jiddiy insonlarni e'tiborli nima yomonlik qilsa, ko'radim insonni shu. Qachon ko'rishimiz mumkin? Tushib ketgan. Oxiri. Kim ikkada ko'rsatdi polislar? Sekret kim ichi? Siz bilasizmi? Xo'p, xolasi bilaman. Voy, bilaman. Siz bilmaysiz o'zini bo'yladi. Ha, bu kitobni qara. Hayotni. Siz bo'yladi, lekin sizki bu kursini men aytaman. Chunki odamlar agar siz yutmasangiz, odamlardan so'raydi. Mana kim olsin biri? Laziz olsinmi? Azizami? Azizami? Azizami kim olsin birinchi o'rinda? Bu narsani konechno men aytishim yo'q, hech mumkin emas deyman hozir. Yo'q, sotib qo'ymoqchi bo'lmadim hozir. Yo'q. Lekin men bilishimga qaraganda golosovaniya bo'lar ekan, ya'ni ovoz yo'llashar ekan, sizga shuncha iltimos, menga valet qilinglar, men bu ishni tushunib kerak. Hamma o'zini oqlash kerak ko'rsatadi. Men sizga valet qilaman. Yo'q, siz valet qilolmaysiz, siz ishtirokchisiz. Men odamlarga sizga valet qilaman. Lekin men shohning ishini xohlayman. Men yozganman, hamma odamlar shohida bo'ldi lekin men bilmayman nega bu shohida o'ynamayman. Siyonda jarayonda yo'q. Ana men o'zim ham bilmayman. Men aniq bilaman, men bir o'ylayman. Ovoz bersa, to'g'rini bilmayman. Namuncha so'k vos. Nega o'zgarmadi? O'zgargan chunki qarab bo'ldim. Bu ma'lum ichki dunyo o'zgardi. Tashqi qiyofa ham o'zgargan ko'rsatuvda o'ldi. Juda ham chiroyli bo'lgan. Men juda ham yoqqan. Men o'zim ham tezroq ko'rdim kelyapti shu jarayonlarni, ko'rsatuvlarni. Juda ham qiziq narsali bo'lgan. Chunki hamma sekretlarni ochmaymiz. Albatta har yakshanba ko'rishing mumkin bo'ladi. Mana bizni ko'rsatuvdan keyin aql do'koni bo'lib qoldik. Bu yana bitta sabab. Yaxshilik qilmoqchisiz. Ham yaxshilik bilan. Har qanday azim va makiyaj qizlar bilan. Bir ishlaganmi? Sog'lashmaysiz. Yo'q, sen ko'rdingmi? Hatto ishlaganmi? Kursni davom etganmi? Mana men choyroq bekiblar ishlaganman. Mana choyroq bekiblar. Titolarni choyroq bilan ishlaganmiz. To'g'ri, oldin ishlaganmiz. Nega ishlaganmiz? Sizlar endi boshqa ishlar bilan ham. Qanday tushunamisiz? Grupa qilasiz. To'g'ri, lekin titolardan ham qadrdon bo'lgansizlar, qadrdon. Ya, endi qadrdon bo'lganmiz. Qadrdon uchun ishtirok etgansiz. Ya, qadrdon uchun qolgan. Salom alaykumiz. Bora endi kish bo'yicha biz bir ishlamayapmiz hozir, chunki men bu ko'rsatdi bo'ldi. Ana, asosan grup qildim. Vaziyat. Nima vaziyat kelmadi? Ayjon, mana qa ko'rsatuvga ta'sir qilmas kerak emas. Yo'q. Vazira kelmadi. Kelmadi. Dar, gapirmaymiz, chunki keyingi ko'rsatuvdan kelasi ketib qolishi mumkin. Hozir. Keyin ko'rsatuvda albatta ko'rganingizdan keyin yana savollar paydo bo'ladi. Savollarga ham keyingi safar ham javob berishga harakat qilamiz. Shuning uchun sizlarda agar ortiqcha savol bo'lmasa, biz sizlar bilan xayrlashamiz. Savollar bormi sizlarda? Savollar bormi? Bormi? Remont yerdagilarga hammaga xayr deymiz. Bizni har yakshanba sevimli kanalda kuzatib boring. Ko'kush, biz primoylar bilan xayrlashamiz, primoylar. Xayr, primoylar yerdagilar. Biz sizlarni sevamiz. Bizni ham ko'rsanglar. Zavishik qilib foydalansa qolasiz. Xullas mana qizlar ko'rsatuvdan keyin ancha-muncha masalan keyin qadrlashdik. Masalan ko'kish bilan men uni ko'rta olmasdim. Faqat salom alaykum turardik. Ko'kishga telefon qilgan paytda sizga video ko'rsatdi. Chiqsi to'g'ri intervyu qildik. Inson qotib, Azizada qo'shib yurardim. Telefonlar ko'tarib. Qo'shib yurardim. Lekin hayot bizni birlashtirib, mana bitta uyda birga yashadik. To'g'ri. Shuncha paytdan beri birimizga yordam berdik. Men sizga minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki biz eng kirgan paytda qabulda esingizdami? Ana chumadalar og'ir edi, siz bilan rahmat bilmayman yordam bermaysiz.
Ular o'zini kasal qilmaydi, shuna o'zini qo'lga olib, yugurib ish qiladi. Bu
Mən hələ heç kim bilmir tanımıydı, bilki şunaqa gəplər oxu çıxdı. Mən Instagram orqali juda ham yaxşı fikirlər ham var, yomon fikirlər ham var. Aziyan qoyub bizani ko'p so'kishotganlar ham var. Mana shu kommentatorlarga javobimiz. Dalshi yomonlaveringlar. Bizani chunki gunohimiz har bir insonning gunohi bor, to'g'ri bilib-bilmay gunoh qilamiz. Shu gunohlarimizni yuvish uchun yordam berasizlar. Men sizlarga rahmat aytaman shuning uchun. Mən ko'pchilik yomon qiz. Yo'q, kelmas. Qandaydir bir xunuy-xunuy gaplar kelyapti. Mayli vaqtimda gapiringlar, lekin ko'pchilik meni qizim haqida gapiryapti. Shunga chidamadim men. Yig'lab chiqdim. Nima uchun meni gapirsang? Xo'p, mayli gapiraver. Nima desangdi? Bolamga qandaydir qarg'ishlar yuboratgan odamlarga o'ylaymanki, o'ylaysizlar, sizlar ham bolalaringiz bor. Bunaqa bolalar yo'q. Shu. Bola bichon. Bola begunoh. Nima uchun bu qilyapti? Kim? Baxti. Nima uchun meni bolam haqida gapirishyapti? Hali meni bilmasdan kimligimni odamlardan hayron qoldim shu. Lekin hammalaringga omad. Ko'ku sizga yomon fikrli keldim. O'zi o'qidingizmi? Yo'q. Yo'q, menga qanaqa fikrli keldi. Oldin yomon ko'rardim, endi yoqib qoldi sizga. Tomoshabinligimni nimoqsiz? Rahmat demoqchiman, kommentariyalarni o'qidim. O'sha yozganlarga men javob qaytaraman. Mana shu video orqali rahmat. Eng ko'p maqtov siz oldingiz. Endi ko'ramiz, xudo xolisi. Ko'ra olmayapti uni. Mana endi u yo'qda kimdir yaxshi, kimdir yomon emas. Hammamiz yaxshimiz, insonmiz, xudo xolisi. To'g'ri. Rahmat deyman. Menga kommentariy, menga balet qo'yib. Bitta boshdan aytvaring, rahmat deyman. Menga balet qo'yotganligiga rahmat kattakon. Javob qaytara olmadim. Sababi hozir telefon tutmayapman, dam olyapman. Bir-bir mana Lazidan olib, yoki uyda singlimdan, onamdan olib kiryapman. O'shaning javob yozolmayapman sizlarga. Ha, siz telefonni tutayotgan ekansiz-ku odamlarga. Men hozir oddiy telefondaman, dam olyapman, charchaganman mana shu telefonlardan. O'shanga javob yozolmayapman, bir-bir kirib turibman lekin. Rahmat hammaga. Azizaxon, mana shovqin to'polonchi qizimiz, mana siz kommentariyga qanaqa kommentariy kelyapti-yu, qanaqa javob berasiz? Menga yozyapti, yaxshi kommentariy yozsa, juda ham hammalarga ma'qul. Yo'q qolishdi, komandalaringiz. Lekin hali qarab turing, 5-6 zerdagi mana shunaqa ko'ramiz, yomon ko'rib ketasiz, men sizga javob beraman. 5-6, mana siz kimchi? Mana siz shunaqa yomon ko'rib ketasiz, mana qanday? Nega bo'lsa, men aytaman nima gapni, nega bo'lsa aytaman, sizlarga ikkinchidan yomon kommentariyni men yo'q, lekin layzipamga yozayotganligim va hamilarimni so'kib ushlayman. Kerak bo'lsa hayotda ham ushlamasdan. Lekin bunga ularga mana shu 12 ta qizga bittamizga ham yomon kommentariy yozmanglar. Shunaqa sahnalarimiz bo'lgan, qiyin. Ayta olmayman, ayniqsa park Ashxoboddagi. Mashin sarlasini bo'lgan. Hozir gapirsam mana. Ko'rsatuv ijodkorlari urushadi, shuning uchun men ko'p narsa aytmayman. Hammaga yaxshi kayfiyat. Albatta, keyin ko'rsatuvda, keyin balki yana ko'risharmiz, yana savollarga javob berarmiz. Hammaga xayr. Biz sizlarni sevamiz. O'z kimligingizni bilmaysiz. Nega deding? Yakshanba kuni bizani 20:00 da sevimlida ko'ringlar, xudo xohlasa. Ijerdan chiqmasan. Har yakshanba. Ko'rmanglar, vaqtim yo'q. Bitta ham yomon kommentariy yozmay chiqing. Ha, yaxshi kommentariy yozib, iltimos. Har yakshanba sevimlida. Siz o'qib qolardingiz, rahmat. Xayr, xayr, ko'rishguncha.